Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. O'zbekiston telekanalida salomatlik formulasi jonli efirda. Studiyada men Nigora Karimboyeva, barchangizga sihat, salomatlik, tinchlik, xotirjamlik tilagan holda bugungi ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Bugun biz dasturimizga reproduktiv tibbiyot va genetika instituti jamoasini taklif etganmiz. Institut rahbari, tibbiyot fanlari doktori Dilmurod Ergashev va ularni hamkasblari yana studiyamizda. Assalomu alaykum. Bugun sizlarni ko'rib turganimizdan bog'oyatda xursandmiz. Dilmurod aka, sizni monitor oldiga taklif qilamiz. Marhamat. Bugun dasturimizda reproduktiv tibbiyot va genetika instituti rahbari, tibbiyot fanlari doktori Dilmurod Ergashev boshchiligidagi malakali shifokor reproduktologlar jamoasi ishtirok etmoqda. Ular bilan ayollar va erkaklar bepushtligiga sabab bo'luvchi omillar va yechimlar haqida suhbatlashamiz. Hurmatli teletomoshabinlar, salomatlik formulasi jonli efirda. Studiyamizda telefonlarimiz ishlab turibdi. Bemalol o'z savollaringiz bilan murojaat qiling. Dilmurod aka va ularning jamoalari sizni savollaringizga javob berishga harakat qilishadi. Dilmurod aka, yana bir bor assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Studiyada xush ko'rdik. Har gal siz kelganingizda xursand bo'laman, chunki xalqchil, chiroyli qilib barcha savollarga javob berasiz va xalqimiz qayta-qayta sizni taklif qilishimizni o'zlari iltimos qilishyapti. Bugun yana savollarimiz juda ham ko'p, lekin keling suhbatimizni institutda bo'layotgan yangiliklardan boshlasak. Mana institut o'zi ochilishidan maqsadimiz o'tda yangi kadrlarni tayinlash, o'qitish, ya'ni respublikada bu yangi reproduktiv o'sha tibbiyotga o'rgatish doktorlarni va genetika bo'yicha mutaxassislarni tayinlash va embriologlarni tayinlash. Bizni hamma o'sha doktorlarimiz hammaligisi o'zi ham o'qituvchi, ham dars bera oladi, o'zini sohasida juda yaxshi ilmiga ega va tajribaga ega. Mana yaqinda o'sha birinchi reproduktologlarni o'sha kursini tugatladik. Mana o'zimizni birinchi xodimlarimizdan biri Ezoza xonimiz ham mana shu kurslarni bitirdi. Hozir bizni Italiyadan simulyatsionni sentrga olib kelganmiz, ya'ni hali pilotlarni samolyotni haydashga o'rgatgandagi shunaqa bu simulyatsionni sentrlarda punktsiya qilishlar, gastroskopiya qilishlar, laparoskopiya, undan keyin o'sha perinos embrionlarni qilishlarni hammasini o'rgatadigan sentrlarimiz bor. Shunda qo'l mutaxassislar bilan birgalashib, bular treninglar qildirib, shu mutaxassislikni qildirib oldi. Ikkinchisi, mana yaqinda kongress qilmoqchimiz. Bu xalqaro kongress bo'ladi. Dunyodagi bir 40 dan oshiq davlatlardan bo'tga mutaxassislar kelishadi. O'zbekistonga hozircha mehmonlarning soni 1000 dan oshib ketdi. Keladigan Hilton mehmonxonasida qiladigan bo'lamiz. Birinchi, ikkinchi, uchinchi may kunlari bo'ladigan bo'lyapti. O'sha Nobel mukofotiga laureat bo'lgan olimlar ham keladigan bo'lyapti hozir. Shu narsa, ya'ni katta bir anjumanga tayyorgarchilik ko'ryapmiz. Bu anjumanda 3 kun o'zimizni olimlar va chet eldagi eng topovi olimlar o'sha o'zini chiqishlari bilan birga, yangiliklar bilan birga bo'lishadi, hamkasblar bilan birgalashib. Aslini olganda bu juda ham yaxshi yangilik, chunki qanchalar shifokorlar boshqa shifokorlar bilan suhbatlashsa, qanchalar qilayotgan ishlaridan, bir-birlarining ishlaridan foydalansa, menimcha xalqqa ham juda ham katta foyda bo'ladi, Dilmurod aka. Bu Yevropada, Amerikada har yil bo'ladigan jarayon, biz ham endi har yili shu jarayonni davom ettirmoqchimiz. Tashakkur. Hurmatli teletomoshabinlar, bir necha daqiqadan keyin biz davom etamiz. O'zbekiston telekanalida e'lonlar vaqti. Hurmatli teletomoshabinlar, salomatlik formulasi davom etadi. Dilmurod aka, aslini olganda xalqimiz juda ham bolajon xalq. Avvallari 10 ta farzand ko'rgan oilalar ham bo'lardi. Hozir ham misol uchun oilada farzandlar soni kamaygan bo'lsa-da, lekin baribir farzandlarni boshqacha ko'ramiz, boshqacha mehr bilan kutamiz. Afsuski, hamma oilalarga ham bunday baxt nasib etavermaydi. Shuning uchun aynan sizning klinikangizga murojaat qiladigan insonlar ham eko amaliyotidan foydalanishadi. Keling, hozir mana shu amaliyotga tegishli bo'lgan savollarga siz va jamoangiz javob bersangiz. Oila qurganimizga 4 yil bo'lyapti, farzandimiz yo'q. Ko'p shifokorlarga murojaat qildik, oxiri vaqt o'tkazmasdan eko qildirishga qaror qildik. Buning uchun biz qanday tekshiruvlardan o'tishimiz kerak? Birinchi bo'lib, ekoni bemorning xohishi bilan qilinmaydi. Uni
kursga ko'rsatma bo'lish kerak. Va eko qilish ma'no, haliga ovqat qilmoqchi bo'lsangiz, oldin nima kerak? Masalliq kerak. Masalliging bormi yo'qmi? Agar masalliging bo'lsa, nimaga yetsa shu ovqatni qilasan. Xuddi shunaqa narsa. Eko bu bemori xohishi bilan bo'ladigan narsa emas. Bu agar doktor ko'radi oldin, uni eng birinchi bo'lib qiladigan narsa zaxirasini ko'rishingiz kerak bo'ladi. Zaxirasini ko'rib va antibiotik gormon deymiz, shuni ko'rib olamiz-da, shu ayol agar yaraydigan bo'lsagina ekoga yoki masalan boshqa narsani maslahat berishi mumkin bo'ladi. Yoki erida ham o'sha ekoga yaraydigan, masalan, urg'u bo'lish kerak, boshqa qildirish kerak. Shuning uchun oldin er-xotin keladigan bo'lsa, standart deymiz, o'sha bu butun dunyoda qabul qilingan standart bor, tekshirishdan o'tish uchun. O'sha erkak kishini urug'i ko'rinadi, ayol kishini zaxirasi, ikkalovini ham zaxirasi ko'rib olinadi. Buni nimaga yarashi aniqlanadi, keyin o'sha narsa bularga maslahat beriladi. Balki oddiy bachada inseminatsiyasi bilan homiladorlik bo'ladi. Oddiygina. Balki bularda juda murakkab haligi preimplantatsion genetik tekshirishlar orqali homila bo'lish mumkin bo'lar. Shuning uchun uni faqat o'sha standart tekshirishlar zaxirani ko'rgandan keyingina ularga maslahat bersak bo'ladi. Mana shu siz tilga olgan tekshiruvlarni aynan sizning klinikangizda o'tish shartmi? Hammasini bizning klinikamizda qilamiz. Shartda, demak, boshqa joylardan qilib kelish kerak emas. Faqat sizlarga murojaat qilganda, o'sha boshqa davlatlardan ham, masalan, hozir biz shunaqa ko'p isledovaniyalarni qilamizki, tekshirishlarni respublikada ko'p joylarda yo'q. Birinchi bo'lib biz, masalan, o'sha embriologiya laboratoriyasida, mana andrologiya laboratoriyasida faqat biz tashkil qildik. Birinchi bo'lib endi boshqalarga o'rgatyapmiz. Kurslar institutini qildik. O'sha o'rgatish, endi doktorlarni chiqarish, shunaqa laboratoriyalarni kengaytirish. Bu uchun respublikada shu tekshirishlarni hamma yerda amaliyotga kirgizishni rejalashtirganmiz. Hech siz ish faoliyatingizda shunaqasi bo'lganmi? Masalan, uchun eko uchun kelgan oilaga siz tabiiy yo'l bilan homilador bo'lishingiz mumkin deganmisiz? Juda ko'p. Bo'ladi shunaqasi. Juda ko'p. Bunaqa juda ko'p bunaqa ahvol. Men aytaman, nimaga? Sizlarda mamlaqa qilish kerak. Ba'zida oddiy mana tushuncha yo'ki, nima uchun bizda o'sha homila bo'lmayapti degan. Burada suhbatlashgandan keyin ba'zida oddiy xato, o'sha yotatishlari noto'g'ri yoki yana boshqa narsasi xato, boshqa narsa shu etiladi, shu bilan bo'lib ketadi. Demak, undan tashqari konservativ davolashlar bor. Konservativ davolash bu dori-darmon bundan. U ham juda ham effektni beradigan narsa. Bilib qo'ying, o'zi aslida kelayotgan bemorlarning ko'p qismi shu nima bilan dori-darmon bilan o'zi davo bo'lib ketadi. Endi qanaqadir qismi eko, qanaqadir qismi undan ham murakkab holatlar bilan davolanadi. Demak, murojaat qilishsa o'zingiz to'g'ri yo'l ko'rsatasiz. Albatta, albatta. Tashakkur. Hurmatli teletomoshabinlar, bizda reklama huquqi asosidagi sahifa. Azizlar, dasturimiz davom etadi. Bugun biz reproduktiv tibbiyot va genetika instituti rahbari, tibbiyot fanlari doktori Dilmurod Ergashev va ularni jamoalar bilan birgalikda eko mavzusida suhbatlashyapmiz. Keling, hozir hamkasblaringizga ham beradigan savollarimiz bor. Qo'lingizda ham savollar bor. Nimadan boshlaymiz? Mana savollar kelgan ekan, men hamkasblarimga shu savollarni yo'llamoqchiman. Yoshim 50 da, bachadon miyomasi tufayli matkamni oldirdim. 8 oydirki qizib hosillanaman. Salgina harakat qilsam, terlayman, yuragim behol bo'ladi. Shu holatda nima qilish kerak? Vrach aytgan dorilarni aytgan vaqtda ichdim, lekin foyda yo'q. Nargiza opa. Demak, bu holatlarda bilamizki, ayol kishida 35 yoshdan keyin gormonal sistemasi pasayadi, estrogen gormonlari kamayadi va ular estrogen gormonlari o'sha ayol kishida qon bosimini oshishiga yoki semirishiga shu narsani bo'lmasligiga asosiy rol o'ynaydi. Bu ayolda qarang, miomani hisobiga gisterektomiya deymiz, bachadon olib tashlangan. Bachadon olib tashlangandan keyin tuxumdonlar ikkilamchi zaxirasi pasayib ketadi va u klimakterik sindromga qadam qo'yadi. Klimakterik sindromda o'sha estrogen gormonlarini pasayganligini hisobiga qizish, terlash, balkim asabiylashish, qon bosimini oshishi, agar moyillik bo'lsa, qandli diabeti 2-chi turi ham shu paytda boshlanishi mumkin bo'ladi. Ularga tekshiruvlardan keyin biz aytamizki, o'rindosh gormonal terapiya. O'rindosh gormonal terapiyani qo'llaganda, ular hali olib tashlangandan bachadonni, tuxumdonni yo'qligini his qilmaydilar va tashqaridan qo'llanilayotgan estrogen gormonlari bilan yaxshi yuradi. Demak, assalomu alaykum, men cham tuxumdonimda kista bor. Kistani bir yo'qolib, bir paydo bo'ladigan turi ekan. Ko'kragimda mastopatiya bor. Ginekolog mastopatiyani tuxumdagi kista qo'zg'atyapti dedi. Bu kasallikni davolasa bo'ladimi?
Demek hazır ki payda eğer karidiyken bu 80% ayollarda mastopatiye çıkabilir. Lakin o mastopatiye zararsız. Onu albatta mamolog nazaratı da böyle korunuş gereği. Ve mamolog olagi demek utli namadide şuna kanagi bazı bir preparatla yazı birşadı. Lakin hem ayollagi mastopatiye sabor ayollagi eğer homiladar bulup imazış davradı onlar da utki etşi çöntürledi. Olagi etvatken kisteler funksional kiste. Folikul yorulmastan oşu misal üçün bir cikl 28 kulli cikl bosa oşu ikide cikl ortasında 14-cü gün folikul yorulış geri. Bazı bir holatlarda folikul yorulmaydı. Onge sebeple köp. Bu folikul usup ketkendenken onu funksional kiste deyiladi. Ama ayol kişi hayız körgen paytda hayızdan keyin körseniz o kiste sorulup ketken boladı. O bezarar kiste. Lekin onu nima uchun folikul yorulmayotganda sababini aniqlash kerak va uni davolash kerak. Teşekkür. Palopi trubalarım yapıq iken, iki marta lazer operasyonu orkali açıldı. Lekin netice bulmadı. EKG'ye müracaat kılmagan ben. Nima maslahat beras? Uzi EKG'ni kıladigan narsamızı sababını bitirse, su trubalı yapılıp qolgan holatda beriladigan narsa. Bu da lazer bilan açıldigan narsa hiç katta dünyada uzi yo narsa. Şu 50 yıl bo'lgan bo'lsa, 50 yildan beri agar trubalar yopiq bo'ladigan bo'lsa, EKO amaliyotini oshirish kerak bo'ladi. Assalomu alaykum. Menga bachadan da sugal bor deb taqsis qo'yishdi. Bu homila bo'lishga zarar bormi? Zarari bor, uni gistroskop bilan olib tashlash kerak bo'ladi. Qizim 17 yosh, hay sikli 1 yildan beri o'zgarib qolgan. Shifokor ziyani 35 dori gormonni buyurishdi. Shundan 3 oy hayz keldi, dorini 2 oy to'xtatdik, yana hayz kelmay qoldi. Xavotirga tushyapman, kelajakda qizimni farzand ko'rishiga ta'sir qilmaydimi? Nima maslahat berasiz? Nargiz opa. Demak, ko'pincha mana shu hayz kelmay qolishi qiz bolalarda, mana diagnoz 35 berishgan bo'lsa, demak, ularda sindrom polikistozning yechinkov deymiz, o'sha multifollikulyar yechinkovlarda shunaqa narsa bo'ladiki, follikulalar yorilmasligining hisobiga hayz sikli o'tib ketadi. 2-3 oy, bir xil paytda 5-6 oylab kelmaydi. Ammo ularda berilgan preparat yaxshi, lekin diagnozdan tashqari biz aytamizki, kardiotoniya, hozir butun dunyoda shu narsa qo'llanib kelinmoqda, 10 ming qadamdan 20 ming qadamgacha yurish. O'sha qorindagi biz aytamizki, visceral yo'q, o'sha visceral yo'da testosteron moddasi erkaklik gormoni yig'iladigan asosiy joy hisoblanadi. Shuni eritish maqsadida, demak, piyoda yurish. Piyoda yurish 10 ming qadamdan 20 ming qadamgacha, undan tashqari dieta, dietada ko'proq, demak, nima deydi, tabiiy narsalarni iste'mol qilish, balki o'sha margarinli erimaydigan yo'llarda biz aytamizki, o'sha non mahsulotlarini kamaytirish, shularni hammasida yana qo'shimcha inositol, mianositol degan preparatlar bor. Shularni yordamida qo'llab, ya'ni yana davom ettirishsa, albatta natijaga erishadi. Tashakkur. Menda urug' foizi 0 chiqdi. Buning sababi nimada bo'lishi mumkin? Urug' 0 chiqqan bo'lsa, 3 ta omil bo'ladi. Buni aytamiz, tuxumgacha bo'lishi mumkin. Buni o'sha gipofiz, gipotalamus bezlarining hisobini, ish faoliyatini buzilganiga, tuxum o'zidan deymiz, testikulyar muammolarining hisobiga va posttestikulyar, ya'ni urug'ni olib chiqib ketuvchi yo'llarning yopiqligidan bo'lishi mumkin. Buni oddiy 2-3 ta analiz bilan bilsak bo'ladi. Agar klinikaga keladigan bo'lsangiz, tekshirib darro azospermiyani sizda kelib chiqish sababini aniqlab beramiz. Kelinim polikistoz tashxisi qo'yilgan, uni davolasa bo'ladimi? Nigora Jo'rayevna. Tashxisini qo'yilgandan keyin uni davolash mumkin. Buning uchun kerakli bo'lgan gormonal tekshiruvlar o'tkaziladi. Ko'pincha aksariyat hollarda bir bunday ayollarda erkaklik gormonlari yuqoriligi kuzatiladi. Mana shu gormonlar yuqori bo'lgani uchun ularda hayz siklini buzilishi, tuxumdan tashqi pardalarini qalinlashuvi, vazn ko'payishi holatlari kuzatiladi. Shuning uchun bu kabi holatlar ham aynan bepishlikka sabab bo'ladi. Ularni gormonal tekshiruvdan o'tkazib, gormonal holatini to'g'rilangandan keyin korreksiya qilingandan keyin o'ziga sikl o'z vaqtiga kelib bu holat davolaniladi. Bepishlikni davolashda polikistoz eng prognozi yaxshi holat hisoblanadi. Ya'ni zaxiralari juda yaxshi holat hisoblanadi. Tashakkur. Tabiiy yo'l bilan 40 yoshdan keyin necha foiz farzand ko'rish ehtimoli bor deyapti? Foizini aniq aytish qiyin-ku, lekin 40 35 yoshdan keyin 2 barobar kamayib ketadi, 40 yoshdan keyin undan ham battar kamayib ketadi. Chunki zaxiramiz kamayib ketadi ayollarning. Shuning uchun ba'zi ayollarda o'zi 35 yoshdan keyin hech narsa qolmaydi. 40 yoshdan keyin hech kim hech qanaqa garantiya bera olmaydi sizda bir narsa bo'ladimi yo'qmi degan narsaga. Zaxira kam bo'lsa, EKO qilish mumkinmi?
zahiranın kamligini ham o'zining darajalari bor. Qay darajada zahira tushiga qarab, uni agar tekshiruvdan o'tgandan keyin o'zlariga yosh qizda masalan agar zahira past bo'ladigan bo'lsa, uni tuxum jonini degan tuxum hujayra sifatliroq bo'ladi, undan natija olish osonroq bo'ladi. Yosh katta ayollarda agar o'sha hali 35-40 yoshli ayollarda zahira past bo'ladigan bo'lsa, unda tuxum hujayrani sifati juda past bo'ladi, undan bir narsa olish juda qiyin bo'ladi. Bu yoshga juda katta bog'liq narsa. Rentgen nurlarining homilaga ta'siri bormi? Rentgen nurlarining homiladorlikka ta'siri bor. Bu ayniqsa 8 haftagacha bo'lgan muddatda organlarning zakladkasini, organlarning paydo bo'lish jarayoni ketadi. O'sha davrlarda iloji boricha bu narsaga qiz bola tug'ilgandan boshlab, tug'ilgan kunidan boshlab o'sha onaning qonidaligida unda o'sha morbid follikulalar bor. Bo'ladi. Uni hech qachon o'sha rentgen qildirish kerak emas. Qiz bolani juda ehtiyot qildirish kerak. Butun umrga bu qilgan o'sha yoshligida boshqa paytda qildirilgan narsa ta'sir qilishi mumkin. Shuning uchun qiz bolani har doim ehtiyot qildirishingiz kerak bo'ladi. Shuning uchun haligi rentgen bilan trubalarni tekshirish degan narsalar boshqalar bu dunyoda qolib ketgan. GSG deydigan bo'lsa, qochish kerak bu narsadan. Hech kim bu narsaga qo'lish kerak emas. Qiz bolani rentgen qildirish kerak emas. Xo'p, bachadan naylari nima uchun yopilib qoladi? Endi buni infeksiya bo'lishi mumkin, juda ko'p nimalari bor, boshqalar bor. Buni yopilib bo'lgan bo'lsa, uni sababini aniqlaganingiz bilan bu o'zidan o'zi ochilib qolmaydi. Sizga yopildi deb aytildimi, menga kelib qolishadi, qani buni sababini bilsak bo'ladi, nima uchun? Nima qilasan sababini bilib, xo'p bilganingda ham nima qilib berarding? Hech nima narsa bo'lmaydi. O'lgan odam o'ldi bo'ldi, uni hech qanaqa narsasi qildirib bo'lmaydi, ko'milib kelgan bo'ldi. O'sha nima qilsa bo'ladi? O'shanga javob topish kerak. Xo'p, ekoni shuning uchun 50 yil oldin, agar naychalar yopiq bo'ladigan bo'lsa, shu holatda qilishga maslahat berilgan. Homiladorlikda bachadon varikozi xavfli emasmi? Yo'q, homiladorlikda bachadon varikozi bu juda ko'p uchraydigan holatlar. Varikoz tug'ruqlarda umuman ahamiyatsiz. Bu ayollarning o'z tug'rug'i, o'zi fiziologik tug'ishi aynan maqsadga muvofiq bo'ladi. Bu zarar emas. Xo'p. Yana bitta savol beradi. Kishta bor ekan, menda bachadon bo'ynimda debdi. Ezozaxon Jahongirovna, siz nima deb aytib berasiz? Bu nimadir? Kishta naboti deydimi? Ovuli naboti deyiladi bu. Bachadon bo'ynida joylashgan bo'ladi. Uni kanalni og'zi yopilib qolgan bo'lsa, ba'zi sabablarga ko'ra u mana qopchasi ishishi boshlaydi. Ichidagi sliz deyiladi. U yig'ilib, un razmeri kattalashadi va uziydi, u kak kista bo'lib ko'rinadi. Uni homilaga hech qanaqa xavf tug'dirmaydi. Uni olib tashlash kerakmi, nima qilish kerak? Nima qilish kerakmi? Uni ginekologga kelib, uni oldirib tashlagan gisteroskop bilan olib tashlasak bo'ladi uni. Tashakkur. Testosteron ayollar uchun qanday ahamiyati bor? Nargiza opa. Testosteron ahamiyati juda katta. Chunki ayollarning organizmida erkaklik gormoni o'zi hamma ayollarda bo'ladi. Erkaklik gormon aromatizatsiya bo'lib, jinsiy gormonlarga o'tadi va uni sonini yana ko'paytirib beradi. Testosteronni kamayib ketishi ayollarda mushay qismini bo'shashishiga, testerlarini bo'shashib ketishiga ham nima deydi, pamyatga anaqa sekinlashadi. Biz aytamizki, konstriktsiyasini buzoradi. Shaxsan men uchun bu yangilik bo'ldi. Erkak kishidan ko'ra ayollarga testosteronni yetishmovchiligi ko'proq xavfliroq, bilib qo'ying. Juda xavfliroq, chunki shu hamma qon tomirlarining ichidagi yaxshi muskullarni testosteron boshqaradi. Agar o'sha testosteron yetishmasa, qon bosim kasalliklari yoki gipotoniya, hamma kasalliklar shuning orqasidan kelib chiqadi. Shuning uchun ayol kishiga testosteron ko'proq. Keyin ayol kishini ayol qilib turadigan o'sha estrogen gormoni nimadan olinadi? Testosterondan olinadi. O'shani olib, aromatizatsiya qilib, ya'ni hidlatib, chiroyli qildirib, uni estrogenga aylantirishadi. Demak, qo'paroq bo'lsa ham, demak, tekshirtirib turish kerak ekan. Testosteron agar kamayib ketsa, misol uchun ayollarning o'sha jinsiy hayotida ham muammolar paydo bo'ladi. Pamyatini sekinlashishi bilan birga, lekin semirish ham suyaklarning mo'rtligi oshib ketadi. Testosteron ayniqsa kerak bo'ladi. Muhabbat uchun ayollarga ham o'sha testosteron javob beradi. Agar testosteron bo'lsa, ayol kishida libido deymiz, xohish, hamma narsalar bo'ladi, fantaziyalar bo'ladi. Bo'lmasa, agar testosteron tushib ketib qolsa, o'sha narsalar ham bo'lmaydi. Chindan ham muhim gormon ekan. Juda ham. Demak, savollarimiz hozircha nihoyasiga yetdi va keling, embriologlarga beradigan savollarimizga o'tsak, hamkasblaringiz bugun studiyaga kelishgan. Eko amaliyoti uchun qancha embrion zarur degan savol bilan kimga murojaat qilamiz? Olga Yurovna. Сколько эмбрионов нужно для успешного ЭКО?
Если в среднем говорить, то если мы получим 12 ациндов на пункции, и затем из них оплодотворится 10, и к пятому дню развития мы будем иметь 2-3 бластоцисты, то мы как бы уверены, что будем иметь беременность. Но каждая пара индивидуальна, каждый человек уникален, поэтому каждой пары свой, как сказать, свой прогноз. Mm-hmm. Кто-то с одной программы может получить и одного ребенка, и затем следующего после криопрограммы, а каким-то парам, и даже у нас были случаи, что с одного ооцита, с одного эмбриона мы получали беременность и роды, то есть это отличные результаты. Но некоторым парам необходимо набрать, как бы собраться, и, возможно, им придется пройти и одну программу, и вторую, mm-hmm. и третью, и затем уже только получить результат, долгожданный mm-hmm. результат. Расскажите. Он в Узбекистане первый эмбриолог. 15 лет стаж дейге. У нас больше эмбриолог нет. Сунычин, были Израиль до окиян, Израиль дан намоген, были да тяжелые жюдей катты. Ва и заманови хазарги мана. Мана мы якнде келиште, курште четелле данам башка данам. Россия дэм ю оборудненна койгем. Были шу оборудненна шляп эмбриоскоплады шляп, у нас органы хазар тяжелибасы. Мамман диген, мыса Россия диген, ки Казахстан диген эмбриолог да анчи юхара. Оза аслиде эн яхшы мутахассисларны барчасын йыгваген сиздер Мурадеке. И следующий вопрос: делаете ли вы генетическую диагностику эмбриона? В нашей клинике есть генетические, мы проводим генетические анализы. Это делается по показаниям. Показания рекомендуются к этим исследованиям, рекомендуют врачи-репродуктологи, врачи-генетики в нашей клинике. И затем уже мы, эмбриологи, берем несколько клеточек у каждого эмбриончика и передаем это нашим коллегам, нашим смежным специалистам, врачам-лаборантам генетической лаборатории. И они проводят какой-то назначенный анализ. А спектр очень широкий, то есть mm-hmm. выбор широк. На самом деле, какие эмбрионы лучше приживаются? Если мы говорим о днях развития эмбрионов, uh-huh. то на любом дне развития эмбрионов этот эмбрион может дать беременность и роды, лишь бы было совпадение развития эмбриона и эндометрия. Uh-huh. Вот. А если мы говорим уже о качестве эмбрионов, то у эмбриологов есть свои критерии оценки каждого периода развития эмбриона, начиная вот с первого дня по пятый день. Если упростить, то мы на каждой стадии можем сказать, что эмбрион отличного качества, хорошего качества или uh-huh. удовлетворительного качества. И, конечно, корреляция идет такая, что, конечно, если эмбрион отличного качества по морфодинамическим параметрам, то он с большей вероятностью даст беременность и в дальнейшем роды. А почему иногда эмбрионы прям при ЭКО погибают? Это, можно сказать, это естественный отбор. Да? То есть как и при естественном оплодотворении, так и у нас при искусственном оплодотворении мы вначале имеем большое количество ациндов, затем как часть из них оплодотворяется и идет развитие их. В этот период происходит элиминация некоторых эмбрионов. Чаще всего они имеют генетические дефекты, ага. чаще всего, и не имеют потенциал для развития. Угу. Поэтому к концу нашего, как сказать, пребывания в нашей эмбриологической лаборатории, к концу культивирования мы имеем меньшее количество эмбрионов, зато они имеют больший потенциал к развитию, к имплантации и к дальнейшему приживанию, беременности mm-hmm. да, и родам. Благодарю. Yana muxlislarimizdan kelgan savollar menda ham bor. Bir yil oldin eko qildirganidek homila 3 oyligida rivojlanmay nobud bo'ldi. Yana qayta sun'iy urug'lantirishga murojaat qilsak bo'ladimi? O'zi masalan eko qilinganda agarda homila rivojlanmay qolgan bo'lsa, doktorlar birinchi bo'lib nima qilishadi? Genetik bilan va gematolog vrachi konsultatsiyasini yozib berishadi. Nima uchun? Bizda qonni ivish sistemasi bor. O'sha qon ivish sistemasida bo'lgan muammoni hisobiga bolaga borayotgan qon yaxshi bormasa ham bola rivojlanmay qoladi. Bu birinchisi. Ikkinchisi genetik programmada bu kompyuter programmasiga o'xshagan, xuddi osilib qolgandek, agarda shu qarindosh bo'lsa, bir qanaqadir muammolar bo'ladigan bo'lsa, shu rivojlanish davrida qattiqdir osilib qoladi, shuning hisobiga bola rivojlanmay qoladi. Shuning uchun reproduktolog ham o'zi ko'radi, masalan,
bachadonning ichida qanaqadir muammo bola bormi, boshqa narsalar bormi, o'sha homilaning rivojlanishiga xalat qilgan va genetik bilan gematolog ikkita yana mutaxassis bilan birlashib ko'rib, undan keyin aytadi, mana bu narsani hisobiga sizda masalan bola rivojlanmay qoldi deb. Yana qildirmas, hozir bulaga maslahat berish kerak, kelib nima uchun o'sha bola rivojlanmay qolganini sababini topish kerak. Agar 3 marta shunaqa holat davom etiladigan bo'lsa, o'rganilgan bola tashash holati bo'lib qoladi. Ana unda uni sababini topib yordam bersak ham, keyin yana bola tushib ketadigan holat bo'laveradi. Shundan xavotir bo'lish kerak. Demak, birinchisini o'zida tekshiruvlardan o'tish kerak. Darrov birinchisini o'zida saqlanib turib, darrov doktorga kelish kerak. Tashakkur. Muvaffaqiyatsizlikdan keyin yana qayta shu amaliyotga murojaat qilinsa, oradan qancha vaqt o'tishi kerak bo'ladi deb so'rashdi. Buni hammasi individual bo'ladi. Ba'zi bir holatda mana keyingi oyga ham qisqa bo'ladi. Ba'zi bir holatda bir necha oy tayinlash kerak bo'lishi mumkin. Bu doktor reproduktolog ko'rganda o'sha endometriyani deymiz, qanaqa yubqa, qanaqa yetilgan, uni zaxirasi qanaqa, keyin juda ko'p faktorlar borki, somatik muammolar yo'qmi, boshqalar yo'qmi, men hozir qilsam bo'ladi. Ba'zi holatlarda mana svejiy sikl deb aytamiz, biz ya'ni darrov olib darrov ekvoramiz. Ba'zi holatlarda kutish kerak bo'ladi. Darje mana eko qilayotganingizda ham olib yaxlatib qo'yib, bir necha oy ayol kishini tayinlab, undan keyin ekamiz, qaytarib transfer qilamiz. Shuning uchun bu holat xuddi shunga o'xshagan narsa. Oldin tekshirib olib, individual holatda aniqlab etiladi. Tashakkur. Eko muolajalarida bachadondan tashqarida homiladorlik bo'lish ehtimoli bormi? Da, Nargiza opa. Albatta, chunki eko muolajasini o'sha transfer embrioni qilingandan keyin embrion tirikku. U implantatsiya birdaniga bo'lmaydi. Ozgina nima deydi, u yoqqa yoki bu yoqqa qimirlab harakatlanishi mumkin. Shu paytda trubalarni og'ziga kirib qolsa, trubalarni o'sha o'zining harakati bor. Peristaltik harakati bilan tashqariroqqa tichib qolsa, demak bachadondan tashqari homila rivojlanishi mumkin. Afsuski, o'sha ekodan keyin transfer qilingandan keyin kamdan-kam holatlarda bo'lsa ham shunaqa asorat ham kuzatiladi. Tashakkur. Eko orqali tug'ilgan bolalarda og'ir irsiy kasalliklar bo'lishi mumkinmi? Da. Endi o'zi statistika bo'yicha tabiiy homiladan bo'lgan odamda ham bu narsa bo'lishi mumkin. Endi nimaga ko'proq bo'lishi mumkin? Masalan, ikki xil qilganda degan bo'lsak, biz chunki tabiiy tanlashdan chetlab o'tib, ya'ni duch kelgan tuxum hujayra va duch kelgan erkaklarning urug'ini olib ishlatganimiz uchun o'sha olganimizda tabiiy tanlashdan o'tmaganligi uchun irsiy kasalligiga duchor bo'lish ko'proq holat deb hisoblanadi. Shuning uchun bunaqa holatlarda biz 10 hafta, 11 haftaligida NIP degan o'sha genetik tekshiruvlar bor, kelib o'sha NIP bo'yicha tekshirib olinglar, homilaning ichida o'sha hech qanaqa o'zgarish yo'qmi, irsiy o'zgarishlar yo'qmi bilib olib, agar yo'q bo'ladigan bo'lsa bemalol o'sha tug'ishga borish mumkin. Agar bo'ladigan bo'lsa o'shanga qarab turib, keyin doktor reproduktolog qaror qabul qiladi. Yaqinda eko qildirgandim. Hozir 4 haftalik homiladorman. Bachadon og'zida kista bor ekan. Uni homilaga ta'siri yo'qmi? Qanaqa kista? Naboydi. Agar kista, kista naboydi deb hozir aytdik, uni hech qanaqa nimasi yo'q. Agar bachadon bo'ynida bo'lsa, muammosi yo'q. Bittagina qizim bor, yoshi 7 da, boshqa farzand ko'rmadik. Menga ikkilamchi bepushtlik tashxisini qo'yishdi. Xo'jayinim bilan eko muolajasini rejalashtiryapmiz. Ikkilamchi bepushtlikda eko qilinadimi yoki ICSI amaliyotimi? U unga bog'liq emas. O'zi bir marta bolasi bo'lgan odamlarda, demak, o'ylaymiz-ki, ularda qanaqadir yengilroq muammo bo'lishi mumkin. Lekin ba'zi qizlarimizda vaqtli o'sha zaxirani tushib ketishi yoki erkaklarda ham shunaqa holatlar borki, urug' normal holatdan birdaniga pastga tushib ketib qolish, yomon holatga kelib qolish holatlari bo'ladi. Shuning uchun buni ko'rib olish kerak. Ba'zida konservativ davolash hisobiga o'z joyiga keltirish mumkin, chunki mutaxassis ko'rmagan bo'lsa, ichgan narsalari yoki qabul qilgan narsalari u ta'sir qilmagan bo'lishi mumkin. Bu yerda to'g'ri diagnoz qo'yib olish kerak, to'g'ri diagnoz bilan keyin yetiladi. Faqat o'sha zaxiralarni ko'rgandan keyingina reproduktolog hal qiladi buni. Bachadon inseminatsiyasi qilsa bo'ladigan bo'lsa, u bachadon inseminatsiyasini qiladi, eko qilmaydi. Chunki bu o'sha tabiiy yo'lga yaqinroq bo'lgani uchun prioritet unga beriladi. Agarda eko undan boshqa narsa qilish mumkin bo'lmaydigan bo'lsa, unda ekoni maslahat beradi. Yoki eko ham qilib bo'lmaydigan bo'lsa, faqat ICSI yo'li bilan, masalan, urug' shunchalik erkak, bu erkaklarning muammosi, urug' shunchaki ekoga yaramaydigan urug' bo'ladigan bo'lsa, faqat ICSI qilinadi.
Agar shunga ham yaramaydigan bo'lsa, preimplantatsion genetik diagnostika bilan keyin o'sha X yoki VRT deymiz, yordamchi texnologiyalarni qo'llash maslahat beriladi. Ortiqcha vaznim bor, ozishim kerak ekan, vaqtim o'tib boryapti. Ekoga murojaat qilmoqchiman. Ortiqcha vazni bor ayolda eko amaliyoti muvaffaqiyatli o'tishi mumkinmi? Endi boya aytdik-ku, agarda polikistoz bo'ladigan bo'lsa, uning zaxiralari yaxshi, undan kelib chiqqan. Lekin qandli diabeti bo'ladigan bo'lsa, u semizning orqasidan juda ko'p narsalar bor. Qalqonsimon bezining ish faoliyati tushib ketib qolgan bo'ladigan bo'lsa, samara ancha pasayib ketib qoladi. Va yoshiga ham bu narsa bog'liq. 35 yoshdan kattami yoki 35 yoshdan kichkinami? Bu shu narsaga bog'liq. Menga ham savollarni olib kelib berishdi, aytib beraman. 21 yoshdaman, 2 ta farzandim bor. Spiral qo'ydirgandim, 5 oy turdi, qon ketib turdi, spiralni oldirdim. Peshobdan keyin yana 2 oy og'riqli qon kelyapti, apparatga tushdim. Toza chiqdi, sababi nima bo'lishi mumkin? Spiral qo'ydirgandan keyin agar bachadonni shilliq qavatida shamollash bo'lsa, o'sha shamollash xronik holatiga o'tib qoladi va o'sha spiralni olib tashlagandan keyin ham bir necha bor o'sha antibakterial terapiya deb aytamiz, fizlechenie deymiz, o'shalar bilan o'sha xronik endometriit shilliq qavatini xronik shamollashini davolash kerak bo'ladi. Agar shu narsani qilmasangiz, u davomli bo'lib turaveradi, og'riqli hayz keladi va u o'sha ayolni bezovta qilaveradi. Singlim 39 yosh, homilador bo'lolmayapti. Trubalarni ochtirgan, muolajalarni oldi, vrach gormon buyurgan, gormon yutdi. Yosh kattaligi gormon ichgani homilador bo'lmasligiga sabab bo'ladimi? Trubalarni ochtirgan hali Dinorat akam aytganlaridek rekonstruktiv plastika deb aytamiz. Butun dunyo reproduktologlari bu metoddan voz kechishgan. Ammo bizning O'zbekistonda hali ham ko'p mana shu shifokorlar tomonidan qilinadi, lekin uni samarasi nihoyatda past. Kimagin deb aytamiz, foydasi yo'q deymiz. Hattoki mana shu hozir kelayotgan kongressda biz shu anaqa rezolyutsiyani qabul qilmoqchimiz. O'sha ayol kishi trubalari yopiq bo'lsa, demak, eko muolajasiga murojaat qilish kerak va shunda samaradorlik oshadi. Endi agar yoshi katta ayol bo'lsa, aytilyaptiki, shu anaqa kesdi. Yosh katta ayolda bundan tashqari zaxira ham kamayib ketadi. Estrogen va gormonlar ham kamayib ketadi. Uni aslida trubalar ochiq holatda ham homilador bo'lishi qiyin bo'ladi. Bu yerda rekonstruktiv plastika qilingan. Trubalarni ochuvligini 80% ochilmasligiga ishonch komil. Hamda zaxiralar kamayib ketgan. Bunda albatta gormonal terapiya bilan birgalikda ham homiladorlikka kelishish qiyin. Lekin reproduktolog maslahatiga kelib, agar ozgina ham zaxira qolgan bo'lsa, ular bu shansdan foydalanib, eko muolajasini qilib o'tkazishsa bo'lishadi. 29 yoshdaman, 6 yoshli farzandim bor. 2-chi marotaba homilador bo'la olmayapman. Xo'jayinim bilan shamollashga qarshi davolandik. Trubalarimni tekshirtirdik, gormonlarim yaxshi chiqdi. Nima qilish tavsiya berasiz? Bunaqada davolanish demak aytamizki, agar sababi topilmagan bo'lsa, demak, o'sha tekshiruv yaxshi o'tkazilmagan oxirgacha. Sababi baribir topilishi kerak. Sababi aniqlanmagan bepishlik deb aytsa bo'ladi. Reproduktolog bilan ginekolog o'rtasida osmon yercha farq bor. Shuning uchun buni reproduktologga murojaat qilgani yaxshi bo'ladi. Endi 45 yoshdaman, yillar o'tib sog'lom farzand ko'rishim uchun urug'larimni klinikada saqlab qo'yish imkoniyati bormi? 45 yoshda ayol kishini zaxirasi kamayib ketgandan tashqari urug'ni sifati ham mana aytamizki 35 yoshgacha 35 yoshdan keyin 2 barobar bo'lsa 3-4 barobar kamayib ketadi. Undan bitta normal farzand ko'rish uchun 25 ta 30 ta hujayra olish kerak. U narsa albatta yo'q bo'ladi, buni iloji yo'q. Bunaqa paytda uje iloji yo'q. Xo'p, 3 ta o'g'il farzandim bor, menda VPC virusi aniqlangan, yaqinda homilador bo'lgan edim, homilam nobud bo'ldi. Aynan shu virus bilan farzandli bo'la olamanmi? Marizapa. VPC virus bilan o'sha virus papilloma человека deyiladi. Uni bir necha xil turlari bor. 50 dan oshiq turlari bor, lekin o'sha turlarining ichida bachadon bo'ynini o'sha onkologiyasini chaqiradigan, displaziyani chaqiradigan turlari bor. Endi o'sha VPCni o'sha turlari tekshirib olinadi. Agar shu narsa chiqqan bo'lsa, biz aytamizki, o'sha bachadon bo'ynini shilliq qavat olib tashlanadi, konizatsiya shakimatki. Chunki o'sha virus keyinchalik rak chaqiradigan virusni olib tashlash kerak bo'ladi. U albatta o'sha bizda markazlar bor, shu markazlarda kolposkopiya qilinadi, chiqib tekshiriladi va bu ularni o'sha asli tayinlangan specialistlar tomonidan kuzatilib, bu muolajalar qilinadi. Bachadonimda varikoz bor, men yana farzandli bo'lishi mumkinmi? Tug'sam asorati bo'lmaydimi?
bo'ynidagi varikozlarni tug'ruqdan asorati bo'lmaydi, lekin tug'ruq jarayoni yaqinlashganda bu ayol albatta ko'rikdan o'tkaziladi. Agar bu bachadonni bo'ynini o'zidagina bo'lsa normal tug'ruq qo'yish mumkin, lekin bunga uje qin devorlari va boshqa joylari hammasi bunga qo'shilib ketgan bo'lsa, unda qanaqa tug'ruq tug'ish yo'lini unda ko'rib chiqiladi va konsilium qilinadi. Aksariyat hollarda o'zlari tug'ishadi bu ayollar. Yaşım 44'da, kaç kuruşumdan oldun, kukuraklarımda oruk buladı. Bu hafli mi? Bu ayollar albatta mastab tiya hozir aytib o'tilganlar Gulistonda juda ko'p uchraydigan holat. Bular albatta ma'mul ko'rikda bo'lishga, lekin bu xavfli emas holat hisoblanadi, lekin doim nazorat ma'mul va ultratovush tekshirishi o'tkazish maslahat berish kerak. Elastografiya qildirib, ko'krakni tekshirib olish kerak. Shunda ma'lum bo'ladi, bu qanaqa xavflimi, xavfsizmi? O'shanga qarab turib, ma'mulni keyin kerak bo'lsa, biopsiya yoki boshqa narsalarni qiladi. Yoshim 62 da, 28 yil oldin spiral qo'ydirgan edim. Hali ham olinmagan. Bu zararli emasmi? 68 yoshda shuncha davr turgan bu spiralni agar olishim kerak degan muolaja qilaman deb, agar sog'liqqa ziyon yoki bir qanaqadir ko'rsatmalarsiz qilmoqchi bo'lsa, buni o'zi turishini ziyoni yo'q shuncha yil turgan. Lekin olib tashlash imkoni bo'lib, unga texnik sabablar qarshilik ko'rsatmasa, olgan ham ma'qul bo'ladi. Ammo shu turishda u ziyon ko'rsatmaydi. Reproduktologiyada sizlarda o'qisam bo'ladimi deb so'rabdi. Bizda Nadejda Markovna bor, Erixman, bular Rossiyadan kelganlar, tibbiyot fanlari namzadı. Bula спрашивает, возможно ли организовать курсы по репродуктологии у нас в клинике? Да, конечно, возможно. На сегодняшний день, учитывая базу клиники, то, что какие у нас, какой сделан симуляционный центр, какие у нас специалисты, конечно же, и привлечение еще специалистов иностранных, то есть ведущих, скажем так, специалистов по репродуктологии, эмбриологии, это позволяет организовать обучающие курсы, в том числе и по менеджменту, по управлению клиникой, поэтому я думаю, что... Мана бўла биринчи бўлиб Ўзбекистонга клиникаларни бошқариш менеджментини олиб келишди. Бутун дунёда, Америка, Европада ҳеч қанақа бош врач деган нарса йўқ. Менеджер бошқаради. Бўлар профессионал ўша менеджерларни тайинлаб бера олади. Мана ҳозир бекорга бу саволни берганим йўқ. Кимга агарда шу professional o'sha boshqarish klinikani boshqarish xohlaydigan bo'ladigan bo'lsa, mana bular o'qitib berish oladi. Endi klinikamiz qoshida doimiy reproduktologiya, embriologiya, andrologiya, management o'sha IVF managementi bo'yicha o'qishlar doim amalga oshiriladi. Tashakkur. Hurmatli teletomoshabinlar, bizda e'lonlar vaqti. Hurmatli teletomoshabinlar, salomatlik formulasi jonli efirda va biz sizning savollaringizga javob berishga harakat qilyapmiz. Keyingi savolim, o'g'il ko'rish uchun erkak urug'i necha foiz bo'lishi kerak? Unaqa narsa yo'q, hech qatta. Har gal aytasiz. Har gal aytaman, unaqa narsa yo'q. Urug' foizni, foizi necha bo'ladi degan narsani ham unutib yuboringlar. Hech qanaqa unaqa narsa yo'q. Bizda shuki taka bo'lsin, suti bo'lsin deymiz. Bu agar urug' sog'lom bo'ladigan bo'lsa, qimillamaydigan bo'lsa ham, bugungi texnologiya olib buni ishlata olamiz. Lekin bu qimillab uchib kelgani bilan bu sog'lom degani emas. Hech nimaga yaramaydigan urug'lar ham juda ham ko'p shunaqa. Shuning uchun buni faqat o'sha ko'rganda nima muammo borligini yangi zamonaviy tekshirish, o'sha butun dunyo vrachlar tashkilotining 21 yilgi protokolidan tekshiribgina aytsangiz bo'ladi. Bu qanaqa qilinadi? Endi dunyoda farzandni jinsini tanlash degan narsa bor. Shunaqa kasalliklar borki, misol uchun qiz bolaning jinsidan yoki o'g'il bolaning jinsidan nasldan nasl o'tadigan kasalliklar borda. Endi shunda jins tanlashga ruxsat beriladi. Bu tibbiy ko'rsatma bo'yicha deydi. Unda bizga keladi, ayolidan tuxum hujayra olamiz, eridan urug' olamiz, keyin embrion hosil qilamiz. Shu embrion olga yurilmayotgandagi bo'lakcha olinib, buning ichidan biopsiya qilinadi, tekshiriladi, xromosom tekshirishga qilinadi. Ana o'sha xromosom tekshirishda sog'lom chiqqan embrion, ya'ni bunda naslga o'tmasa o'sha kasallik va bu o'sha jinsi bilamizki, masalan, qiz bolada bu jins nasldan o'tmaydi, qiz bola bo'ladigan bo'lsa, buni bemalol o'tkizsak bo'ladi. Shunda bu normal holat hisoblanadi. Folikula yetishmasligi nimaga bog'liq?
Folikullarning kamchiligimi yoki yetishmasligimi? Yetishmasligi degan savol keldi. Folikullarning yetishmasligi ko'p sabablarga bog'liq. Birinchidan, ko'pincha operativ nima deydi, muolajalar qilingandan keyin tuxumdonlarda o'sha biz aytamizki, klinovidna rezeksiya deymiz, qobig'i olib tashlanadi, ularning hisobiga ham folikullar kamayib ketadi. Bir xillarda genetik tug'ma holat. Folikullarning soni kelib tekshiruvga kelinganda ancha sust kam bo'ladi. Ba'zida 22 yoshli, 23 yoshli qizlarimiz kelib qoladi, ko'rib hayron qolasiz, chunki o'shalarda ham juda xuddi kampirlarga o'xshagan qo'porroq qilayotganda juda ham nimani tuxumdonni zaxira juda past bo'ladi. Shu narsa juda ko'p uchrayapti, Dilmurod aka, hozir. Shunaqa borgan sari ko'payib ketyapti. Mana dunyodagi statistikaga qaraydigan bo'lsa, erkaklarda har yili 4% urug'i yomonlashib boryapti. Ayollarda 2-2.5% shu nimani vaqtli deydi, nimani klimaks bo'lish holati shunaqa ko'payib boryapti. Azospermiyaga davo bormi? Ingibin 11% chiqdi. 11% ingibin degani o'ta ishta narsa yo'q degani. Agarda harqatda to'g'ri ingibin tekshirilgan bo'lsa, lekin 11 juda kamdan-kam bo'ladi. Bu chaqaloqda haliga tuxum umuman rivojlanmagan bolalarda bo'ladigan holat. Men agar shubham bor bu narsani, buni genetik tekshirish qilinadi. Nima sababligi oldin aniqlanadi. O'sha pretestikular, testikular yoki posttestikular holatni oldin aniqlab olish kerak. Balki rezistentness deymiz, o'sha FSG, LG rezistent genlarga rezistentness bo'lishi mumkin. Unda o'sha narsani gipotalamusdagi o'sha rezistent bo'lsa, agarda unda gipofiz bezini gormonlari bilan yoki gipofizga bo'lsa testikular gormonlari bilan bu narsani davolash mumkin bo'ladi. Ya'ni har qanaqa holatda, agarda harqatda hozir aytayotgan holatda yordam berish kerak. Bu odam agar 11 ingibin bilan uzoq yashamaydi, chunki unda muammolar bo'ladi hayotida. Agar sifatini oshirib, bolasi bo'lmasa ham, lekin sifatli butun umr yashashi mumkin. Shuning uchun murojaat qilish kerak mutaxassisga, duch kelgan odamga emas. Bular bo'lmas narsalarni qabul qilish kerak emas. Shunda to'g'ri bunga yechim etib beriladi. Tashakkur. Eko amaliyotini o'tkazishning chegarasi bormi? Agarda zaxirasi bo'ladigan bo'lsa, har qanaqa yoshda qilishingiz mumkin. Zaxira yo'q bo'lsa, hech nima qilmaysiz. Eng asosiysi zaxira bo'y aytgandagi. 20 yoshda ham zaxira bo'lmasa, nima qilib berasiz? Hech nima qilmaysiz. Ya'ni ovqat qilmoqchisiz, hech qanaqa masalangiz yo'q. Nima qilasiz? Hech nima qilmaysiz. Quruq kartishka turgan bo'lsa, dod deganingizda go'shtga aylanib qolmaydi, osh qila olmaysiz. Yog'ingiz bo'lsa, qovurmaysiz, bo'lmasa qaynatmaysiz. Bo'ldi shu narsa. Ya'ni eko har bir yordamchi bir reproduktiv texnologiyalarni qirish uchun oldin zaxiraga qarang. Nimangiz bor? Nimangiz bo'lsa shunga qarab turib uni amalga oshiriladi. O'zi statistikasi qanaqa Dilmurod aka? Statistikasi qanaqa? Nechi martada odam homilador bo'ladi ayol ekodan keyin? Bizda mana endi o'zimizani agar siz klinikangizdan kelib chiqqan holda. Klinikada bizda 60%dan oshiq o'sha holatlarimiz bor. Endi vallohu alam biza qildik deb aytmaymiz, xudoni xohishi, Allohning bizani sabab qilgani deb aytamiz. Shu narsadan qo'rqamiz. Haqiqatda endi o'zi dunyo bo'yicha olinadigan bo'lsa 35-40%dan yuqoriroq natija olinayotgan bo'lsa, bu laboratoriya normal laboratoriya hisoblanadi. Tashakkur. Endi 3 marta kesarova yo'li bilan tug'dim. Sababi tug'ishdan oldin qon bosimi ko'tarilib ketardi. Yana tug'ish istayman. Avvalgi farzandlarimni og'irligi kam, aqlan orqada rivojlanyapti. Yana tug'sam shu holat takrorlanadi. Bu yerda genetik bilan siz maslahatlashishingiz kerak. Bu yerda genetik muammo bor. Shuning uchun bu holat shunaqa bo'yapti. Albatta genetik maslahatini olgandan keyin harakat qilishingiz mumkin va sizga agarda somatik kasalligingizni davolab turib PGD deydi, preimplantant genetik diagnostika bilan embrion o'tkaziladigan bo'lsa, shunaqa holat bo'lmaydi. 5 yildan beri farzandim yo'q. 2 marobada endometrioz kistani oldirdim. Bugungi kunda follikulam yorilmayapti. Farzandli bo'la olamanmi? O'sha endometrioz kistalari tuxumdan rivojlanayotganda ularni operatsiya yo'li bilan olib tashlash ham hozirgi paytda xato hisoblanadi. Chunki operatsiyadan oldin har qanaqa ayol kishi tug'magan bo'lsa, birinchi bo'lib reproduktolog maslahatiga kirish kerak. Bizani holatlarda biz endometrioz kistasi bilan birga stimulyatsiya qilib, uni zaxiradagi follikulalarni olamiz. Keyin agar kerak bo'lsa, o'sha xirurgik muolaja bilan uni endometrioz kistasi olinadi. Chunki uni olib tashlaganingiz bilan u retsidiv holat hisoblanadi. U yana qaytib o'sib chiqaveradi, qayta o'sib chiqaveradi. Har gal uni tashlaganingizda tuxumdondan hech narsa qolmaydi. Tashakkur. Ayolimni trubasi yopilib qolgan edi. Bir yil oldin ochdirdik. Lekin yana yopildi. Sababi nimada? Bu ochish degan narsa yo'q. 50 yil bo'ldiki butun dunyoda
eko degan narsa shuning uchun chiqqan. Truba yopiq bo'lsa, uni sizga aytishim mumkin, men ochdim deb. Xo'p, suv o'tdi degani uni ishga tushib qoldi degan narsa emas. Funksional u hech qanaqa tiklanmaydi. Uning ichida men hali qo'pol bo'lib etsa, qo'lchalari bordi. Siz turbani ichidan suv o'tishi mumkin, lekin qo'lchalar tiklanib qola olmaydi. O'sha embrionni qo'lma-qo'l qilib yurg'izadigan o'sha qo'lchalari bor uning ichida. Mayda-mayda qo'lchalari bor. U hech qachon tiklanib qolmaydi. Shunaqa bo'ladigan bo'lsa, uni yopib tashab, tezroq eko amaliyotini amalga oshirish kerak, zaxira yo'q bo'lib ketmaguncha. Endi baribir shunaqa narsa bor, O'rta Osiyoda, bu Sovet ittifoqi klinikalarda murojaat qilinadigan bo'lsa, bemorni qaytarib yuborishmaydi-da. O'shani masalan polikistoz bo'lsa operatsiya qilaman deyish yoki boshqa turbasi yopiq bo'ladigan bo'lsa, keman, ochib beraman, shuni operatsiya qilaman deb maslahatlar ham beriladi, boshqa qilinadi. Undan samara bo'lmaydi. Dunyoda statistika bo'yicha polikistoz operatsiyalardan to'xtash kerak, klinovidni rezektsiyalar degan narsalar, drilling degan narsalardan to'xtash kerak, turbani ochish degan narsalardan to'xtash kerak va rentgen qilishdan ham, turbalarni rentgen qilishdan ham ketma-ket bu narsadan to'xtash kerak. Yoshim 46 da, hayz ko'rganimda ko'kragimda qattiq narsa paydo bo'ldi, yana yo'q bo'ldi. Nima sabab bo'lishi mumkin? O'sha funksional mastopatiya deb aytamiz, ayol kishi 46 yoshda gormonlar kamayadi. Lekin gormonlarga o'sha javob beradigan organlardan bittasi bu молочная железа, deb ko'krak bo'ladi. Ayol kishida o'sha klimakterik sindromiga yaqinlashayotgan paytda har qanaqa gormonal o'zgarishga ko'krak nima deydi, reaksiya beradi. U qattiqlashadi yoki bo'lmasa og'riq paydo bo'ladi. Bunaqa holatda mammologga bitta kelib nazorat qilib ko'rsatib qo'yish kerak va xotirjam bo'lib gormonal terapiya, o'rindosh gormonal terapiyani qo'llash kerak bo'ladi. Rahmat. 2008 yil tug'ilgan qizim bor. Hayzi bir oy kelsa, bir oy kelmaydi. Tekshirtirsak, AMG past 0.2 chiqdi. Uni davolatsa bo'ladimi? Bu yerda birinchi bo'lib genetikani tekshirish kerak. Buni kariotipini qarash kerak. Nimaga bunaqa holat bo'ldi? Oddiy holatda bunaqa narsa bo'lmaydi. Uni genetik o'sha omili nimasi o'zgarganini bilib turib, balki o'sha xromosom kasallikdir, genetik kasallikdir. Bularni turlari juda ko'p bunaqa holat bo'ladigan, tegiga yetib, undan keyin yordam berish kerak bo'ladi. Yoshim 37 da, 6 oylik homiladorman. Yo'ldosh pastda joylashgan. Nima maslahat berasiz, Nigora opa? Pastda joylanishi bu ham bir uchrab turadigan, juda tez uchrab turadigan holat hisoblanadi. Agar bu yo'ldosh tug'ish yo'llarini bekitmasdan undan yuqori joylashgan bo'lsa, bu ayolni tug'ruqqa bemalol qo'yish mumkin, chunki o'sha homilani boshi shu yo'ldoshni bachadonga taqab turib homila bemalol yo'ldan o'tib ketadi. Agar bu yo'ldoshni yo'lda kelishi butunlay bachadon ichini devorini, bachadon bo'ynini devorini butunlay yotib qo'yadigan bo'lsa, bunaqa holatlarda biz konsilium qarori bilan homiladorlik kesir kesish jarohatidan olishni tavsiya beramiz. Ikkita turbam olingan bo'lsa, eko qildirsa bo'ladimi? Albatta qilsa bo'ladi. Ekoni o'zi qilish sababi turbalarni funksional faoliyati buzilgan holatda eko qildirish maslahat beriladi. Bu dunyoda birinchi ko'rsatma hisoblanadi. Shuning uchun bemalol bunaqa holatda reproduktologlarga, klinikamizga murojaat qilishingiz mumkin. Ayollarni qoni 2 minus manfiy, meniki 2 plus musbat. Farzand ko'rishim qiyin bo'lyapti. 6 yoshli farzandim bor. Yana farzandimni istaymiz. Nima maslahat berasiz? Qon guruhini manfiy yoki musbatligi sabab bo'la olmaydi. Bunaqa holatlarda u homilada zarar ko'rsatishi mumkin. Biz aytamizki, o'sha nima deydi, homilani gemolitik kasalligi paydo bo'lishi mumkin. Qon guruhi bir-biriga to'g'ri kelmagandan konfliktdan qon ketib qolishi mumkin, преждевременный роды bo'lishi mumkin. Lekin homilani ta'sir qilishi kerak emas. Bu yerda boshqa sabab bo'lishi mumkin, u tekshiruvdan o'tish kerak. Rahmat. Men bu yerda aytib ketmoqchiman, yana bir narsani. Ikkilamchi bepushtlikni sababini o'zingizcha o'tirib bir narsaga yonmang. Albatta buni mutaxassisga borish kerak. Siz shunaqa deb o'ylayapsiz, minus ekan, plus ekan, mana shuncha bo'lmayapti deb. Uning ichida qancha yana narsalar borki, sizni e'tiboringizga bermagan. Bu faqat siz emas, o'sha ikkilamchi bepushtlik. Ikkilamchi bepushtlik degani ham nima degani? Agarda siz bitta farzand ko'rdingiz, keyingi farzand o'sha bir yil ichida homila bo'lmayotgan bo'lsa, bo'ldi, bu ham ikkilamchi bepushtlik hisoblanadi. Uni sababini topish kerak, tezroq yordam berish kerak. Endi ikkilamchi bepushtlikni davolash ancha oson, qanchalik siz tezroq murojaat qilsangiz. Yangi tuqqan ayolni tezroq uni tiklab olish osonroq bo'ladi. Endi vaqt o'tib ketgandan keyin, hali boyida ketgandan keyin bitta zaxira past bo'lib ketayotgan bo'lsa, bitta homila bo'ldi-da, hali butunlay tushib yo'q bo'lib ketguncha kutib o'tirmasdan tezroq murojaat qiladigan bo'lsa, siz tezroq o'sha homilaga erishib olsangiz bo'ladigan bo'ladi.
Keyin mana bu bonus plus degan narsalarni xalqimiz xalq og'zaki ijodidan deb men aytaman. Chunki juda ko'p menga shunaqa narsani beradi. Mana bunaqa bo'lib qolsa nima bo'ladi? Bu bunaqa bo'lsa nima bo'ladi? Hech nima qilmaydi. Avvalambor o'sha mutaxassis yana mutaxassisga bizda bekorga xalqimizda yetilmaydi. Chumchuq so'ysa ham qassob so'ysin deb. Demak, qassobga nima borib o'sha chumchuq so'y desa ham qassobga so'ydirgan reproduktologlar ko'rsa, ular maslahat beradi nima qilish kerakligini. 39 yoshdaman, bir nafar farzandim bor. 16 yoshda shundan beri homilador bo'lmadim. Ko'p shifokorlarga ko'rindim, foydasi bo'lmadi. Nima maslahat berasiz? Nargiz opa, o'zi 39 yosh ekan. 39 yoshda 35 yoshdan keyin zaxira kamayadi. Tez harakat qilib reproduktologga maslahatga kirib, tekshiruvdan o'tishlari kerak. Faqat shu endi zaxiralar bor bo'lsa, demak, ularga yordam bersa bo'ladi. Bu ham individualmi? Individual, chunki bir xil ayollar keladi, masalan, 40 yoshdan oshganda ham shunaqa chiroyli follikulyar zapas bilan AMG-lari yaxshi 2 dan oshgan bo'lib, ular ham mana homilador bo'ladi. Dvoyenlar ham tug'iladi, shunaqa holatlar ham bo'ladi. 40 yoshdan katta ayollar ham o'zidan o'zi tabiiy homila bo'ladi-ku, tug'ib qo'yishadi-ku hamma. Demak, ularda yaxshi degani. Senga so'rayapman-da, chunki ko'rsatuvni boshidan 35 yoshdan keyin hammasi yomon deganingizga, unaqa ayollar ko'p-ku. Endi 35 yoshda butun dunyo bo'yicha qabul qilingan, shu yosh qabul qilingan, shu yoshdan boshlab orqaga qarab ketaverasiz va shu yoshdan keyin shans 2 barobar kamayadi degan narsa bor. 2 yosh 2 barobar. Qo'shib o'tamiz individual. Endi qaray. Individual degani nima degani? U ayolda siz mana 40 yoshda ko'rdingiz, masalan, ko'p follikul. Shu ayolda bilib qo'ying. Juda ko'p bo'lgan, 2 barobar kamayganda ham TPI yo'q bo'lib ketmagan hisoblanadi. Tushundingizmi men qanaqa? Ya'ni individual degan holatda, ya'ni ehtiyotkorona javob berdingiz. Tushundingizmi mana shunaqa narsa? O'shanda bor, lekin o'sha 2 barobar kamayganda ham yo'q bo'lib ketmagan degani, ya'ni Xudo bergan u ayolga. Xo'p. Kimyoterapiyadan oldin urug' topshirib saqlab qo'yishi bo'ladimi? Albatta, men butun nimada gapirib kelaman, bu 20 yildan beri aytib kelaman. Bizning klinikamizda bilib qo'yinglar, 20 yildan beri urug' yaxlab qo'yamiz. Har doim kim agarda xirurgik operatsiyaga boradigan bo'lsa, masalan, urug'da, tuxumda, boshqada seminoma, har xil kasalliklar bor, buni oldirib tashlaydi, boshqa qildiradi. Mana ko'ryapsizlar, mana hozir kadrda ham ko'rsatishyapti bu narsani. Imini olib, yaxlatib qo'yish kerak operatsiyadan oldin. Undan keyin operatsiya qilib, olib, hammasini kesib, yo'q qilib tashlaganda ham sizni yaxlatib qo'ygan urug'ingiz bo'ladi. Bu 50 yillab saqlanib turadi. 10 ta bolagacha ham o'sha bitta olgan porsiyadan olib bola qilib bera olamiz. Hech qanaqa muammosi yo'q. Shuni men onkologlarga aytaman doim. Bizani onkologlar baxtga qarshi olib tashlashadi, lekin bolaga bor urug'ingni topshirib kelgin deb aytishmaydi. Mana ofitsial aytayapman, bizda bu narsa bor, mana ko'rib qo'yinglar. Minglab odamlarni yillab ichida urug'lari saqlab qo'yilgan. Buni ichida qanchadan qancha onkologik kasalliklarni o'tkazgan, kimyoterapiya olgan yoki lucheviy terapiyalar olgan nimalar bor, bemorlarimiz bor, ularni nechtasi homilador bo'lib, o'sha bolali bo'lib ketishgan. Shuni bilish kerak, hamma bilib olish kerak bu narsani. Yoshim 40 da, 2013 yili eshakka bu nima ixtiyoriy dobrovolniy xirurgiyaviy sterilizatsiya deb aytamiz, o'sha qildirganman deydi. Ejikani oldirsam yana farzandli bo'lamanmi deb. Qarang, uni hammasi faqat boya aytganimizdek zaxiraga bog'liq. Bo'lsa zaxira har narsa qilsa bo'ladi. Ming xil yo'llari bor. Zaxira bo'lmasa hech narsa qilib bo'lmaydi. Yoshi ham, boshqasi ham qat'iy nazar. Kelasiz, ko'ramiz, AMG'ni ko'ramiz, follikulyaringizni ko'ramiz. Agarda sizda bo'ladigan bo'lsa zaxira, bemalol qildirib beramiz. Agar yo'q bo'ladigan bo'lsa, kechirasiz, demak, o'zi Allohning xohishi o'zi sizda zaxira qolmagan bo'ladi. Xo'p, bachadan bo'ynini eroziyasini kuydirsam, homilador bo'la olamanmi? Juda ham qiziq narsa, bir paytlar SSR davrida shunaqa dorilar ham chiqardi. Kimda agar boshidan bo'ynida eroziya bo'ladigan bo'lsa, uni hammasini kuydirishgan. Vagatillami, balomi, battarmi, ming xil narsalar qilib kelishgan. Lekin chunki bu bachadan bo'yni shunda ko'zingizni oldida bo'lsa ham o'rganilmagan. Hozir mana zamonaviy tibbiyot. Bachadan bo'ynini birinchi bor o'sha kolposkopiya qilib ko'rish kerak. Uni atsenkasi bor. Uni qilamiz, ko'ramiz.
lazım bo'ladigan bo'lsa, o'tdan maxsus analizlar olinadi. Papmazoklar, atipichni kletkalar deymiz, boshqalarga ko'riladi itakdali. Lekin ko'proq bu eroziyani kelib chiqishi sababi gormonal o'zgarishlardan bo'lib chiqadi. O'sha ko'proq buni ayol u eroziyani ilgari ko'rsatib xotinlarni qo'rqitishgan. Mana qara, yara bo'lib ketibdi. Endi nima qilasan? U bechora ko'rganda gapingiz bo'lmasa bo'lmaydi, chunki hozir biz klinikangizning reklamasini ko'rishimiz kerak. Xo'p, mayli. Undaqa bo'lsa, ayol rozi. Uzr. Hurmatli teletomoshabinlar, ko'rsatuvimiz bir zumda o'tib ketgandek go'yo va odatga ko'ra xayrlashdan avval sizni so'zlaringiz bilan murojaat qilamiz. Birinchi bo'lib mana bugun Ramazon oyi, hammamiz ro'zador biz, bu paytda Xudodan so'raydigan payt hisoblanadi. Mana og'iz ochdim oldin. Birinchi bo'lib kimni xonadonida farzand kutilayotgan bo'lsa, farzand Alloh o'sha xonadonga farzand bersa, farzand talablarini har doim o'sha o'ylagan niyatlariga yetsin. Kimni bemor bo'ladigan bo'lsa, dardi bo'ladigan bo'lsa, Alloh shuni dardlariga shifoi komil ato ettirsin. Umrga umr, rizqiga rizq qo'ysin va butun respublikamizda har doim yetuk, sog'lom farzandlar tug'ilaversin. Hammamizni xonadonimiz doim chaqaloq yig'isiga to'la bo'lsin. Rahmat. Bugun qimmatli vaqtingizdan ayamasdan siz va jamoangiz ko'rsatuvimizda mehmon bo'lganingizdan minnatdormiz va yana keyingi ko'rsatuvlarda kutib qolamiz. Azizlar, salomat bo'ling.